Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. U meni rus ekanligimni bilib, atay shu so'zlarni yodlab olganini payqadim. Axir u shayx bo'lsa, menga yoqishga urinib nima qiladi deb o'yladim. Uning chiroyli yuziga tikilgancha mehmon boshiga oq sallak kiyib olgandi. Mashg'ulotlarda bunday bosh kiyim erkaklarni oftob nuri, shamol va changdan asrashini aytishgandi. Kel o'tir. Muloyimlik bilan chorladi u turli o'lchamdagi yostiqlar qo'yilgan o'rindiqqa ishora qilib. Men shoshgancha u ko'rsatgan tomon yurdim. Ammo mayin ipakdan tikilgan yangi libosim torligi uchun sal qolsa yiqila yozdim. Doim keng shalvarda yurganim uchun katta qadam tashlashga o'rganib qolgandim. Arang o'rindiqqa yetib olib, bir chetiga omonat cho'kdim. Buning ustiga yoyilgan sochlarim g'ashimga tegardi. Menga o'rgatishganidek boshimni tik tutib o'tirishim va shayxni o'zimga maftun etishim kerak edi. Labimga allaqanday yopishqoq pasta surishgan. U alvon rangda bo'lib, ta'mi ham shirin edi. Shuning uchun nuqul labimni yalardim. Men ham hayajondaman dedi u. O'rindiqning narigi chetiga o'tirgancha stolda bezatilgan nozu ne'matlardan olarkan. Bir payt patnisda turgan yurak shaklidagi bodomli shirinliklarga ko'zim tushdi. Kulib yubordim. Nega kulyapsan? Muloyimlik bilan so'radi erkak. Bilasizmi, bu shirinlik yaxshi uni yemay qo'ya qoling, hojam. Nega endi? Chunki uni men pishirgandim-da. Uni ko'rinishi kabi mazali deb bo'lmaydi. Men oshxonada Rimaga yordam beraman. Uni shirinliklari juda ham totli. Meniki ular oldida arzimas dedim, ovozim titrab. Shunga qaramay shayx meni shirinliklarimga qo'l uzatdi va birini oldi. Uch donagina yurak shaklidagi bu shirinliklarni ust qismiga S, M, J harflarini bitgandim. Bu uch opa singilning ismi edi. Keyin esa shakar o'rniga tuz qo'shdim va bu shirinlikni qalb yoshlari deb atadim. Albatta men shayxni aynan shu shirinlikni tatib ko'rishini sira kutmagandim. Balki raqibalarim bu ishimni sotib qo'yishgandir, lekin oshxonada mendan boshqa hech kim yo'q edi. Shayx S harfli shirinlikni tatib ko'rdi. U juda sho'r ekan. Bu ko'z yoshlar tufaylimi, Oysuv? Asta so'radi u. Bu xuddi yuragim to'kkan ko'z yoshlar kabi, hojam. Siz talagan shirinlikdagi belgi menga onam bergan ismimning bosh harfidir. U issiq tafli kaftini yuzimga bosdi va asta o'ziga qaratdi. Uni ko'rkam chehrasi shundoq qarshimda turar, hatto nafasini eshitardim. Bir on shayxning ojigarang nigohlari ko'zimga tushdi. U menga biroz tikilib turdi-da, peshonamdan o'pdi. "Bora qol," dedi so'ng pichirlab. Endi savolga o'rin yo'q. Ichimda shunday shirinlik pishirganim uchun o'zimni va Rimani qarg'ab tashqariga otildim. Xonamga qaytganimdan so'ng o'rnimga yotdim-da, shayx haqida o'yladim. Daqiqalar juda sekin o'tardi. O'zimni shunday tutganim uchun afsuslandim. Aniq bilamanki, uchrashuvimiz bir soatga ham cho'zilmadi. Agar shayx shu dumboq yasminni tanlasa, u bir umr ustimdan kulib yursa kerak deb o'yladim. Shu payt xonaga Jamila kirib keldi va menga diqqat bilan tikildi. So'ng muloyimlik bilan so'radi. "Unga nimalar deding, Oysuv?" Juda muloyim bo'ldim, lekin siz o'rgatganingizdek emas, o'zimni boshqacharoq tutganim rost. Bu unga yoqmagani aniq. Yoqmagani? Kuldi Jamila. Shayx boshqa qizlar bilan uchrashni rad etdi va Dubayga qaytib ketdi. U yerdan senga bir olam sovg'a salom olib qaytarkan, Oysuv. Bu gapni eshitib, bir paytning o'zida ham kulib, ham yig'lab yubordim. Jamila qo'limdan ushlab bag'riga bosdi. Tajribam davomida hali bunday hodisa bo'lmagan edi. Shayxni bir necha daqiqa davomida mafton etish bu alohida iste'dod, qizim. Sen albatta bu sirni men bilan bo'lishing kerak, dedi Jamila bag'ridan bo'shatarkan. Bu sirni boshqa qizlarga ham o'rgataman. Men shunchaki o'zimni qanday bo'lsam shunday tutdim va unga yoqish uchun harakat qilmadim. Demak, u seni mehrli nigohlaring ortida chiroyli qalbingni ko'rgan. Barakalla, endi dam ol. Bu shayx juda saxiy, omading kelibdi, Oysuv. U senga bir gapni yetkazishimni so'radi. Yuragingni ko'z yoshlari uni yuragidagi muzni eritibdi. Qalbimda allaqanday gullar ochilgandek bo'lib,
Bu tuyg'ular o'sha inson bilan bog'lanayotganini sezdim. Sevib qoldimmi deb o'z-o'zimga savol berdim. Unda nega uni bunchalik qo'msayapman? O'z-o'zimdan jilmayar va ko'z oldimga kulib turgan mehribon hojam kelaverardi. U dunyodagi eng yaxshi inson edi men uchun. Rima meni jilmayib qarshi oldi. So'z o'rniga shirinlikdan tutqazdi. Endi bu yerga kelishing shart emas. Bundan buyog'i tarbiyalanuvchi emas, bo'lajak kelinsan. Senga qo'lingni unga belash yarashmaydi. Biroz kesatiq bilan kuldi u. Bekorchilikdan o'lay dedim. So'ng uni qo'lidan tutdim. Rahmat sizga, Rima. Rima doimgidek hissiyotga berilmay buyruq berdi. Unday bo'lsa, pechga yugur. Bugun ishimiz ko'p. 5 ta yangi qiz keltirishdi. Buni ustiga yana bir xaridor kelarmish. Qaysir qiz sen kabi kelinlar safiga qo'shiladi. Men qo'limdagi pirogni yeb, suv ichish uchun suvdon tomon yurdim. Hojam bilan keyingi uchrashuvimiz bir necha kundan keyin yuz berdi. U menga yurak shaklidagi tumorga ega taqinchoq tuhfa etdi. U buni doim asrashim va bo'ynimga taqib yurishimni istashini aytdi. O'ylaymanki, yuragingni bir qismi menga tegishli. Meni yuragim ham senga tegishli bo'lishi kerak, dedi u meni bezatilgan dasturxonga boshlar ekan. Xo'sh, bugun ham sen tayyorlagan biror yegulik bormi? Yo'q, hojam. Men shunchaki pishirishga ko'maklashdim. Hojam, men tavsiya qilgan taomlardan yedi. O'tayotgan daqiqalar mo'jizaga boy edi. Men ozroq ona yurtim haqida so'zlab berdim. Bo'sh vaqtingni qanday o'tkazasan? So'radi hojam. Bu yer zerikarli bo'lsa kerak. Hayotni qadrini bilmaganlar uchun zerikarli, dedim uni ko'zlariga boqib. U istagan savolimni berishi mumkinligini aytdi. O'zim ham uni oilasi va o'tmishi haqida bilishni istardim. Ammo shaxsiy savollar berishdan tiyildim. Men bu devordan tashqarida bo'lmaganman. Cho'ldan tashqaridagi hayot qanday, deb so'radim o'ylay-o'ylay. Shayx menga necha 10 yillar avval qurilgan ajoyib shahar haqida so'zlab berdi. U o'z vatanidan g'ururlanar, millati haqida faxr bilan so'zlardi. Men esa unga tikilaman. U yosh va istararli, qirra burun, qalin qosh va butun chehrasiga allaqanday yoqimlilik bag'ishlab turgan ajoyib ko'zlar. Hojam uni tinglamay yuziga tikilib o'tirganimni payqadi. Burnimni chimdib qo'ydi-da, quloqimga pichirladi. Ketar vaqtim bo'ldi. Ammo sendan ayrilishni istamayman, Oysuv. Sen bilan o'zimni sokin va baxtli his etaman. Vaqti kelib, meni hayotim bilan tanishasan va hamisha yonimda bo'lasan. Yaratgandan ushbu kun tezroq kelishini iltijo qilaman. U shunday deya chuqur nafas oldi. Xuddi ismini o'zi bilan olib ketmoqchidek. Keyin o'rnidan turib eshik tomon yo'naldi. Birdan to'xtadi va ortiga qayrildi. Men o'rindiqda yolg'izlik azobini chekishga shay o'tirar, qalbim og'rig'i ko'zlarimdan yosh bilan tomardi. Senga nima bo'ldi, Oysuv? Sizni qumsab qolaman, hojam, dedim ovozim titrab. Shayx darhol ortiga qaytdi va bir zumda qarshimga tiz cho'kdi. Hech nimani anglamasimdan lablarimda qaynoq hisni tuydim. Seni yuraging xuddi qafasdagi qushdek pitirlaydi, dedi u qalbim sohibi. Bu baxtdan shivirladim men. Nazarimda Jamilani qoidalarini buzdim. Bu bizni sirimiz bo'ladi. Jilmaydim men. Hojam yana bir marta burnimdan chimdib qo'ydi va ketdi. Bu safar o'girilmadi. Men ancha payt eshikka termulib qoldim. Shundagina uni sevib qolganimni tushundim. Kechki ovqatdan oldin meni Jamila yo'qladi. U asta eshigimni taqillatib ruxsat so'radi. Avvallari hech bunday qilmasdi. Oysuv, uchrashuv qanday o'tdi? Oqsta so'radi xonamga kirgach. Yaxshi, dedim hayajonimni yashirishga urinib. Nazarimda mendan hojamni isi kelar va yashirin bo'samni sotib qo'yayotgandek edi. Menga aytishdiki, qoida buzilganmish. Qoravul ayol aytdimi? Bu g'irt yolg'on. Hojam ayib qilmadi. Men o'zim uni o'pdim. Ammo Jamilaning hayratli ko'zlariga qarab qovun tushirganimni payqadim. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.